juda ham kam uchraydigan tabiat hodisalari yettitaligi. Hammaga salom. Tabiatda sirli hodisalar juda ham ko'p uchrab turadi. Bugun sizning e'tiboringizga ana shunday hodisalar haqida ko'rsatamiz. Kalkasporlar. Bu muz qoyalari, ya'ni cho'qinayotgan muzlar yoki cho'qinayotgan monaxlar ham deb atashadi. Bu muz cho'qqilari baland tog'larda hosil bo'ladi. Masalan, dengiz tubidan 4000 metr balandlikda joylashgan Ant tog'ida. Kalkasporlar balandligi bir necha santimetrdan to 5 metrgacha yetishi mumkin. Bu muz tog'lari kuchli shamol hamda quyosh nuri ta'sirida paydo bo'ladi. Uchar likopcha, muzlagan disk yoki muz o'yinchoq. Amerikaning Vestinburg shahridagi daryoda soat millarga qarama-qarshi tarzda aylanuvchi disksimon muz bo'lagi paydo bo'ldi. Bu muz disk diametri 90 metrni tashkil qiladi. Olimlarning fikricha, bu muz bo'lagi suv oqimi ta'sirida aylanar ekan. Mahalliy aholi vakillari ilgari ham ana shunday disklarni ko'rganliklarini aytishmoqda. Lekin bunchalik ulkan diskni hali hech kim guvohi bo'lmagan ekan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sog'savdo internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin o'lgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum barodaroni tojik. Mol shumora baroy minoksidil megami nam semofej baroy rishan doru girib savdo. Va shumo metonen omada yamijab girin. Interneti sofsavdo.ru. Avaham ko'li. Bu suniy ko'l Kanadaning Alberta provinsiyasida 1972-yildagi dovon qurilishida paydo bo'lgan. Bu ko'lga mana shu yerda 19-asrda yashab o'tgan inson Sales Abraham nomi berilgan. Bu ko'lda juda ham noyob tabiat hodisasini ko'rish mumkin. Bu ko'ldagi suv o'tlari ajratib chiqargan gazlar suv yuzasiga ketib kelmasidan muzlab qoladi. Bu muzlagan gazlarni muz sharlari deb atashadi. Bu ko'l ana shu xislati tufayli fotograflarni o'ziga jalb qilib keladi. Bu havo sharlarini butun qish bo'yi kuzatish mumkin. Havo qanchalik sovuq bo'lsa, ufakchalar ham shunchalik ko'p bo'ladi. Oxirgi yillarda 200 dan ortiq vulqon chaqmoqlarini ro'yxatga olishgan. Lekin Eye Kidlaya Kudli yaqinidan olingan vulqon chaqmog'ining tasviri juda ham shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Insoniyat ilk bora vulqon chaqmog'ini onlayn tarzda ko'rishga muvaffaq bo'ldi. Ungacha hech kim bu ishga qo'l urmagandi. Vulqon otilgandan keyin vulqondagi ko'l neytral zaryadli bo'ladi. Keyin esa vulqon ichidagi harakat va issiqlik ta'sirida ko'l zarralari zaryadlanib qoladi. Kavachi vulqoni Tinch okeanidagi eng aktiv vulqonlardan biri hisoblanadi. Bu vulqon Vanuatu oroli yaqinida joylashgan. Bu vulqonga New Georgia aholisi ishonadigan dengiz xudosi nomi berilgan. Mahalliy aholi vakillari bu vulqonni Rejo Kavachi deb atashadi. Bu vulqonni ilk marta otilishini 1939-yilda ro'yxatga olishgan. O'sha yildan beri bu vulqon suv tubiga 8 marta cho'kib, yana ko'tarilishga muvaffaq bo'lgan. 2000-yili may oyida vulqon suv tubida edi, lekin undan otilgan lava 70 metr balandlikkacha ko'tarilgan. Undan ajralib chiqqan suv bug'lari 500 metr balandlikkacha yetgan. 2003-yilda esa vulqon natijasida 15 metrlik orolcha paydo bo'ldi, lekin bu orol juda qisqa muddat ichida suv tubiga g'arq bo'ldi.
Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'z fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldiring.